9 may xotira va qadrlash kuni bilan tabriklayman. Assalomu alaykum. Jizzax viloyati yo'l patrul katta inspektori serjant Mustafa Qulov Usmonman. Hurmatli haydovchi, sizni 9-may xotira va qadrlash kuni bilan tabriklayman. Sizni 9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi nomidan shon sharaf lentasi bilan katta rahmat. Tabriklaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Oq yo'l yaxshi yetib oling akajon. Bayramlar yaxshi o'tsin. Rahmat aka. Sizlarga rahmat, xudoga shukr. 9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan rahmat. Jizzax viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi nomidan esdalik sifatida mana bu shon sharaf tasmasini taqdim qilamiz. Rahmat. Bayramni yaxshi kutib oling. Salomat bo'ling. Sizi kirib kelayotgan 9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Jizzax viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi nomidan tabriklab qolamiz. Esdalik sifatida mana bu shon sharaf lentasini taqdim qilamiz. Marhamat. Rahmat. Yangi omad, charchamanglar. Yo'lovchilarni ham tabriklab qolaman. Bor, bor. Xotira va qadrlash kuni. To'g'rimi? Bu kunni hech qachon unutmanglar. Bu kun biz uchun juda aziz kun. Bizi Jizzax viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi nomidan mana shu esdalik sifatida shon sharaf tasmasini sizlarga taqib qilaman. Marhamat. Rahmat.